So'ramaydi hech kim. Saharda uyg'onib ko'z ochdik, shukur. Qora mayiz bilan, novvot bol bilan tinch nonushta qilmoq qanchalar huzur. Ko'rdik charaqlagan bobo quyoshni, goh yozda qiziymiz, goh yashnar bahor. Kapalak raqsini, maysa rangini umrida bir bora ko'rolmagan bor. Yurib charchadingiz, toliqdingizmi? Noshukurlik qilmang, ozgina o'ylang. Oyoq kiyimi bor, ammo kiyishga oyog'i yo'qlarning holini so'rang. Libosingiz yoqmay jig'ibiyronsiz, kiyim ko'pligidan yotar qalashib, do'ppi topilar deb jon qayg'usida tentiydi qashshoqlar shox talashib. Sizni bugun ishdan bo'shatishdimi? Shumi tashvishingiz, shumi muammo? Qarang, qarang, o'z uyini bo'shatib qo'yib muhojirlar yig'lar vatandan judo. Orzu havas ko'rmay o'tayapman deb nolayapsiz, balki og'rinayapsiz. Qaydadir ochlikdan qirilyapti xalq, suv deb yig'layapti, eshityapsizmi? O'g'lingiz shifokor bo'ladi bugun, uni quchoqlaysiz g'ururga to'lib. Qaydadir, qaydadir bir ayol dod faryod solar, bola yo'q beshikka boshini qo'yib. Vatanni avaylang, vatanni asraylik to'rtta tomondan. Yana bir chiroyli tong otdi bugun, baxtiyorlar yurti O'zbekistondan. Rahmat, sog' bo'linglar.